O'lsan kim yig'laydi? 61. bob. Julia Cameronning Musavvirning yo'li kitobini o'qib chiq. Biz hammamiz ijodkormiz. Bundan ko'p yillar burun hali yurist bo'lib ishlab yurgan kezlarimda o'zimning sevimli kitob do'konimda Musavvirning yo'li asarini ko'rdim. Lekin uni varaqlab ham o'tirmadim. Chunki o'sha paytlari bu kitob faqat san'at odamlari uchun, shu sababli menga hech qanaqangi yordam bermaydi deb hisoblardim. Biroq fursat yetib, bizning har birimizning qalbimiz tubida cheksiz, chegarasiz ijodiy kuch zaxirasi yashirinib yotganini tushundim. Gap faqat mana shu ijodiy kuchlarni kundalik yumushlarini hal etishga qaratishga qolgan. Ana shunda biz qaysi sohada ishlashimizdan qat'iy nazar huquqshunoslikmi, ta'limmi, biznesmi, she'riyatmi yoki musiqa baribir hayotdan hamma narsani ola biladigan bo'lamiz. O'zim huquqshunos bo'lsam ham, mohiyatan baribir ijodkor ekanligimni tushunib yetishim men uchun qarshimda yangi hayotiy ufqlarning ochilishiga olib keldi. Men ijod bo'yicha seminarlarga qatnay boshladim. Bundan tashqari, shu mavzudagi ko'plab kitoblarni o'qib chiqdim va o'zimning ijodiy salohiyatim ko'magida shaxsiy, ma'naviy va kasbiy hayotimni qanday yaxshilash haqida o'ylay boshladim. Bu boradagi izlanishlarim birinchi kitobimni yozishga undadi. Musavvirning yo'li kitobini albatta o'qib chiqing. Kuchingizni jamlang va muallif donishmandlik bilan sizga tavsiya etayotgan barcha mashqlarni bajaring. Agar siz o'z ijodiy qudratingizni ozodlikka chiqara olsangiz, u hayotingizning har bir kuni va har bir soatini ma'no mazmunga to'ldiradi. O'zingiz o'zingizni anglab yetishingizga ham ko'maklashadi.